Men albatta xakagi bo'laman. Uchiha Obito janoblari. Men hamma bilan birga sog'omon qaytaman. Va'da beraman. Senga ishondim Tattibani. Nega sen uni bunchalar yoqtirasan? Chunki u orzuyimning bir bo'lagi. Bir kun kelib agar biz farzand ko'rsak, men u do'stlikni qadrlashini va farzandimiz u kabi kuchli bo'lishini xohlayman. Tirik qolgan ekansan, nega ortga qaytmading? Buni sababi Rinni o'lishiga qo'yib berding. Meni tez orada yo'q bo'lib ketadigan olam ishlari qiziqtirmaydi. Bu olamda omon qolgan barcha shinobi axlatga aylanadi. Sen va men bunga yorqin namunamiz. Kakashi, mana nima uchun men olamni o'zgartirmoqchiman? Obito Uchiha, sevgidan nafratgacha. Avvaliga kelinglar do'stlar. Obito aslida kim va uning bosib o'tgan yo'li haqida gaplashishdan avval uning hayotiga qisqacha to'xtalib o'tsak. Obito Uchiha Kanohadagi Uchiha klanining a'zosi. Uni 3-chi jahon shinobilar jangida vafot etgan deb o'ylashgan. Obito Uchihadan qolgan yagona yodgorlik bu uning do'sti Hatake Kakashiga berilgan sharingani. To'g'risini aytganda Obitoni Uchiha Madara qutqarib qolgan. Lekin urushda sodir bo'layotgan voqealarni ko'rgan Obitoning hayot qarashi butunlay o'zgarib ketgan va u Madaraning nuqsonsiz olamni yaratish rejasiga qo'shilgan. Tobi va Madara nomlari ostida paydo bo'lgan Obito Akatsuki tashkilotini o'z boshqaruvi ostiga oladi. Akatsuki tashkilotidan o'z maqsadi yo'lida foydalanib, 4-chi jahon shinobilar jangini boshlaydi. Lekin 4-chi jahon urushining oxiriga yaqinlashib, Obito Madara uni aldaganini biladi va o'z qarorini butunlay o'zgartiradi.